Assalamualaikum, yaxshimi? Mening ismim Dilrabo Tursun. Bugun biz lavsroq yasaymiz. Qani lavsroq ketadigan materiallarga taqaylik. Endi lavsroqqa mana bu yoq ketadi. Biz siltadan bu yoq, mushtaq bu yoq. Mana biz bugun yana may ketadi. May ketganda endi har qanday may ishlasak bo'ldi. Bizning zaytun meva, shunday zaytun meva ishlatib, eng yaxshisi kokonat meva ishlatganimiz yaxshiroq. Agar sizlarga bo'lib qolsa ishlasanglar bo'ladi. Amsa bitta yozib qo'yaylik. Biz mana başta qaçırmışdıq, qayta ishlatamiz. Biz meni bo'lib ketmaslik uchun buni ustiga alyuminiy qog'oz qo'ydik. Hamda mana bu yoqni, nima xaltasini yechib, mana bu holat ekanmiz. Undan keyin buni kichik kesib olamiz. Mana pishdi. Endi qozonga suv qo'yamiz. Mana ichiga suv qo'yib oldik. Endi ilaqayam biz degan alyuminiy qog'oz qachini mana shu qorni suv qo'yamiz. Undan keyin bu yuqamizni olib solamiz. Endi mayin qo'yamiz. Mana shundoq bo'ldi. Endi o'tni qizdimiz, qizishga menga yordam qildi. Qani bu eryotdi. Ana, arzoq erib qoldi, arzoq. Hozir mana erib qoldi. Ammo bu endi mayonezga qo'yib mana. Erib qoldi. Bir tane kapta yerim. Endi erib bo'ldi, o'tni o'chirib mana buni o'zimizning tayyorlagan qutimizga qo'yib olamiz. Mana bitti. Endi buni biz suvga sinab boqaylik. Voy, yaxshi qilib. Yaxshi gemergeme. Mana bitti, mana mushtaq bo'ldi. Videolarimiz kelganlarga ko'p rahmat aytaman. Keyingi videolarimizni ko'rishinglarni qizg'in qarshi olaman. Rahmat.